O'zbekiston Respublikasi parlamenti saytida O'zbekiston Respublikasi vijdon erkinliklari to'g'risidagi qonunga o'zgartirishlar kiritish to'g'risida yangi qonun loyihasi joylandi. Ushbu qonun loyihasining e'tiborli tomoni shundan iborat bo'lyaptiki, ayni damda amalda bo'lgan qonunning 14-chi moddasi 5-chi xat boshisida yozilgan diniy liboslarda jamoat joylarida yurishga taqiq qo'yilganligi yangi qonun loyihasida olib tashlangan. Endi jamoat joylarida xotin-qizlar diniy liboslari bo'lgan yoki o'zlari o'rab yurgan ro'mollari bilan bemalol yurishlari mumkinmi? Ular o'qishlarda ham to'siqlarga duch kelmaydimi degan savollar paydo bo'lyapti. Biz ushbu savollarga javob olish maqsadida Toshkentdan advokat, aynan mana shu masalalar bo'yicha sudlarda qatnashgan advokat Abduvohid Yaqubov bilan bog'landik. Abduvohid aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Vaalaykum assalom. Rahmat sizga. Abduvohid aka, eng birinchi savol, ushbu yangi qonun loyihasidagi 14-chi modda 5-chi xat boshining olib tashlanishiga munosabatingiz qanday? Buni xushxabar deya olasizmi? Nima deysiz bunga? Albatta, qonunning 14-chi moddasi 5-chi xat boshidan O'zbekiston Respublikasining fuqarolari jamoat joylarida ibodat libosida yurishlari taqiqlanadi. Bundan diniy tashkilotlar xodimlari mustasno degan qoidaning chiqarib tashlanishi revolyutsion demasak ham shunga yaqin darajadagi o'zgarish deya olaman va buni albatta xursandchilik bilan kutib oldik. Juda bizni qanoatlantiradigan bir necha yillik kurashlarimizni natijasida albatta hukumatimiz tomonidan berilgan bir katta imkoniyat bo'ldi. Katta bir diniy erkinlik qo'lga kiritildi deb hisoblasak bo'laveradi. Abduvohid aka, demak, mana bundan keyin qonun agar qabul qilinadigan bo'lsa, mana shu shaklda, shu vaqtgacha taqiqlarga duch kelgan ayollar, misol uchun, endi bemalol jamoat joylarida, bozorlarda yoki ko'chalarda o'zlarining hijoblari yoki ro'mollari bilan bemalol yurishi mumkinmi? Endi ularga hech kim kelib, mana shunday taqiqlanadi, jamoat joyida yurolmaysiz deb ayta olmaydimi yoki istisnoli holatlar bo'lishi mumkinmi? Bu yerda shuni aytib o'tishimiz kerakki, 2016 yildan keyin, ya'ni Prezident Mirziyoyev lavozimga kelgandan keyin bu moddani deyarli juda kam ishladi bu taqiq. Ba'zi istisnoviy holatlar yuz bergan bo'lishi mumkin, lekin 2016 yildan keyin meni o'zim juda kam duch keldim. Lekin 2016 yilga qadar juda ham ko'p sud majlislarida qatnashganman. Birortasida himoya qila olmaganimizni desak ham bo'laveradi. Bir ikkita istisnoiy holatlarda bu ishlarni himoya qila olganmiz xolos. Endi 16 yildan keyin deyarli ishlamay turuvdi bu taqiq. Ya'ni 4 yilga yaqin vaqt o'tdi. Ko'chalarda ayollar, musulmon ayollar bemalol ro'molda, hijobda yurganlar holatini ko'ryapmiz hammamiz. Eskisidaqangi taqiqlar yo'q deyarli, lekin ba'zi bir istisnoiy holatlar bor. Lekin bundan keyin bironta bir organ xodimi, ichki ishlar xodimi yoki boshqa ayollarni yoniga kelib, ro'molni yechingiz yoki hijobni yechingiz kerak degan talab qo'yishga umuman haqqi yo'q. Bu qonun kuchga kiradigan bo'lsa, yangi qonun loyihasi. Albatta, bu noto'g'ri bo'ladi. Agar ro'mol o'rashga haqqingiz yo'q deydigan bo'lsa, bu однозначный deydi ruschasiga. Boshqacha talqin qilinishi ham mumkin emas. Endi ikkinchi holat bor, bitta asosiy muammo shunda. Hop, jamoat joylarida, ya'ni ko'chalarda yurishga ruxsat bo'ldi. Hop, qonunan ham bu huquqiy asos ham paydo bo'ldi. Lekin universitetlar, oliy o'quv yurtlari, oliy ta'lim muassasalarida, o'rta maxsus ta'lim muassasalarida, litseylarda, kollejlarda, maktablarda-chi degan savol tug'iladi. Aslida bular ham jamoat joyi hisoblanadi. Bu tip bularning hududi ham jamoat joyi hisoblanadi va bu yerda ham aslida taqiq bekor qilinishi kerak. Lekin bu bekor qilinishi uchun Vazirlar Mahkamasining 666 sonli qarori bor, hammamizga ma'lum, 2018 yil 15 avgustda qabul qilingan. Mana shu qarorni ham bekor qilishga to'g'ri keladi. Endi bu qaror yangi qabul qilinayotgan vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonunga zid bo'lib qolyapti. Shu borasida biroz batafsilroq ma'lumot berasizmi? Ya'ni bu qarorni qabul qilishayotganda aynan mana shu
qonunning 14-moddasi 5-xat boshchisiga tayinilganmidi boshidan ham yoki boshqa bir vajlar keltirilganmi? Aslida Vazirlar Mahkamasining 666-sonli qarorida bu qonunga havola yo'q. Mana shu qonunga asoslangan holda kiritayapmiz degan joyi yo'q. Lekin o'sha qonunni ruhidan, o'sha taqiqning kuchidan kelib chiqib qabul qilingan bu deb o'ylayman. Endi bu yerda yana shu aylanib biz xalqaro qonunlarga borib taqalayveramiz-da. Shuning uchun savolingizni asosiy javobi shundan iborat, qisqa javobi shundan iboratki, 666-sonli qaror bu qonun eski qonun qonundagi 14-modda 5-banddan kelib chiqib qabul qilinmagan bo'lsa-da, baribir bu qoida xalqaro qonunlarga zid. Konstitutsiyaning 31-moddasiga zid hisoblanadi. Shuning uchun bu aslida biz mana shu qonunni agar bu azlam akamiz qaror bekor bo'lmaydigan bo'lsa, mana 1-avgustdan boshlab yangi qonun ham kuchga kirdi. Konstitutsiya sudga murojaat qilish huquqimiz bor har qanday fuqaroning. Unda biz konstitutsiyaviy sudga murojaat qilishga majbur bo'lamiz agar 666-sonli qaror bekor qilishmasa o'sha tegishli bandini. Endi bu qonun o'zgarishi bu yerdagi talabalarga qanday ta'sir qiladi? Ya'ni ular ertaga borib, endi bizga tahsil olmaysan deb bemalol ro'mol yoki hijob o'rashi mumkinmi yoki boshqa bir yerda istisnolar ham bormi? Albatta, qonun ruhidan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bu talabalarimiz universitet rahbarlariga yoki maktab rahbarlarigacha qonun bu taqiq bekor bo'ldi. Qonun bilan kiritilgan taqiq bekor bo'ldi. Endi qonun osti hujjat deyishga ham yaramaydigan o'quv yurtining ichki tartib qoidasi bilan mening bu diniy huquqimni cheklashga haqqingiz yo'q deya olishadi. Buni juda yaxshi bilib olishlari kerak. Umuman haqlari yo'q. Qonun osti hujjat deyishga yaramaydi-da. Universitetning ichki tartib qoidasi hattoki qonun osti hujjati emas u. Siz qonun osti hujjati bilan ham fuqarolarning diniy erkinliklarini, jumladan o'zlarini shu ro'mol o'rash huquqlarini taqiqlashga hech kimning haqqi yo'q. Agar taqiqqa duch keladigan bo'lsa-chi, ular misol uchun mana talabalar yana o'quvchilar yoki misol uchun o'zingiz himoya qildingiz qizingizni yoki hozir o'qishini Turkiyada davom ettirayotgan xorazmlik Luizani ishlarini. Yana shunday bo'ladigan bo'lsa sentyabrdan bunday holatda nima qilish kerak bo'ladi? Huquqiy demokratik davlatda yashayapmiz. Bunday holatda sudsiz iloji bo'lsa o'zi moderatorlar, masalan, advokatlar moderatorlik ham qilishi mumkin yangi qonunga asosan. Taklif qilsa bizga o'xshagan advokatlarni borib, qonunlarni tushuntiramiz. Xalqaro qonunlar bor, O'zbekiston uni ratifikatsiya qilgan, imzo qo'ygan, buni uni bajaraman deb bo'yiniga davlat majburiyat olgan. Bu davlatning majburiyatini olishi bu juda jiddiy narsa, uni bajarish kerak. Buni tushuntiramiz. Va unga asosan konstitutsiya qabul qilindi. Konstitutsiyaning 1-moddasida yozib qo'yildi. Kirish, daj 1-moddasi konstitutsiya inson huquqlari degan so'z bilan boshlayapti. O'zbekiston xalqi deyapti, muqaddimasida 1-moddasida ham bor. Inson huquqlariga tantanali rioya qilish tantanali ravishda e'lon qilinadi deyapti. Inson huquqlari, bu ham diniy erkinlik va huquqlar ham inson huquqidir. Va aytayaptiki, xalqaro huquqning umum e'tirof etilgan normalarini, qoidalarini ustunlik tan oladi deyapti. Biz buni konstitutsiyamiz bilan tan olyapmiz. Agar qonun osti hujjatlarimiz yoki ichki tartib qoidalaringiz hurmatli universitet direktorlari yoki maktab direktorlari konstitutsiyaga zid bo'lsa, xalqaro konvensiyalarga zid bo'ladigan bo'lsa, u kuchga ega emas deb tushuntiramiz. Endi biz qonunlar bilan yashashni o'rganishimiz kerak. Qonunlar iyerarxiyasi bor. Qonunlar iyerarxiyasida eng tepada konstitutsiya turadi deyishadi. Yo'q, konstitutsiya bu dan ham yuqori hujjat bor. Uni oti xalqaro shartnomalar va konvensiyalar. Jumladan O'zbekiston ratifikatsiya qilgan inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi 18-moddasi va o'sha fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi pakt, uni ham 18-moddasida yozilgan va bola huquqlari to'g'risida konvensiyaning 14-moddasida yozilyaptiki, davlatlar bolalarning istagan diniga e'tiqod qilish huquqini tan oladi va hurmat qiladi deyapti. Demak, bola ham ijtimoiy tarmoqlarda menga ko'p e'tiroz bildirishyaptiki, nima qilasan bolalarga shariatini tiqishtirib? Yo'q, men qayerda sen bu savolingni deyapman. Ilg'or demokratik davlatlar qabul qilgan bola huquqlari bo'yicha konvensiya qabul qilgan davlatlarga bildirgan e'tirozingni. Ular e'tirof etyapti. Biz ham unga qo'shilib ratifikatsiya qilyapmiz. Ya'ni biz hech kimni tiqishtirayotganimiz yo'q diniy huquqlarni. Bu umumiy e'tirof etgan buni. Ilg'or davlatlar demokratik davlatlar e'tirof etgan. Biz buni tan oldik, ratifikatsiya qildik va bajarishimiz kerak. Bu masxarabozlik emas, xalqaro shartnomalar, xalqaro paktlar. Konstitutsiyaning 31-moddasi ham, konstitutsiyaning muqaddima qismi ham bajarilishi shart.
Bu adnazına için bu, bunu başkası talqinda qilishga hech kimning haqqi yo'q. Ortiq endi bundan keyin qonun bilan yashashga o'rganaylik deb tushuntiramiz. Tushunishmasa nima qilamiz? Sudga murojaat qilamiz va yangi sud proseslarini boshlaymiz. Ancha tajribamiz ortib qoldi. Endi xudo xolasa ko'paytiramiz-da sud nimalarini, jarayonlarni. Bizga murojaat qilsa bo'ldi. O'sha huquq buzilgan fuqarolar.